Asal qizlar jonlar, mani bayram qo'shig'imni eshitgan bo'lsanglar, sizlar uchun juda ham chiroyli sovg'alar tayyorlab qo'ydim. Yigitinglar uchun yo bo'lmasam turmush o'rtog'ingizlar uchun qanday o'zingizlarni bayram his qilasizlar, qanday o'zingizlarni bayram qilib ularga taqdim eta olasizlar. Aynan shuni xohlasanglar raqsda, xohlasanglar jinnilik qilib, xohlasanglar menga o'xshagan raqslar qilib, masalan, challenge e'lon qilaman. Ya'ni 6-da xudo xohlasa challenge yapamiz, 6 martgacha davom etadi. 7-da polni storiesda e'lon qilamiz, unda kim g'olibligi aniqlanadi va 8 marta sizlarga sovg'alarni topshiraman. Sovg'aga esa 2 ta parfyum, pul va gul. Mamam bayram.